Assalomu alaykum. Kia K5 avtomobiliga qilingan ishlar haqida gapirib o'tmoqchimiz. Aynan O'zbekistonda juda ham ko'payib borayotgan avtomobillardan bittasi va juda ham zo'r avtomobillardan bittasi hisoblanadi. Kindik qon to'kilgan ona yurt, ota yurt bo'lmuş Surxondaryo viloyatidan Denov shahridan akalarimiz bizani yo'qlab kelishdi. Bundan bag'oyatda xursandmiz. İşlerini maksimal derecede yaxşı bitirmişki hareket kıldık, kafalatlarını verdik, sebeplerini kıldık. Xudo xohlasa ana endi şu kafalat vaxti içinde qandaydir muammolarga duch kelinsa biz kafalat vaxti içinde bepul qarab berishimiz mumkin bo'ladi. Aslida nimaga kafalat beriladi ve nima ishlar qilinganligi haqida to'xtalib o'tishlikka harakat qilamiz. Kia K5 avtomobili qarshingizda turibdi. Juda ham chiroyli avtomobillardan, yoshlantirilgan derski avtomobillardan hisoblanadi. Ukijonim, ukijonim, yaqqa buyaqqa yurma. Ke, qo'y, yotqizib qo'y ukam. Ishlashga ber, ushlab turma, yotqiz, ke. Yotqiz yerga qo'y, ha, bo'ldi bu. Karobka ukam turadi. Bor. Ishingni qil, iltimos. G'ijdivonim mani, Buxoroyim. Zakonli moshni devonacha. Kia K5 avtomobilini hop lük panoramasını aldıdaki koş edisigen bo'ladi. Aynen şutunu himoya qoplama bilan yapıştırıp taş baş deygen de sinişini, çizilişini aldığını yaptıradigan narsa yapıştırıp qo'yganmiz ve stoykasini mashu stoykasini ham aynen şut şut geçen bo'lgan joyini bruni plonka qilganmiz. Baka oyunu plastmassa yaltiroq joyini o'sha kraski sepilgan joyini prozrachni plonka yapıştırıp himoya qoplamani yapıştırıp berganmiz. Yaqinroq kameranim. Mana bunday qilib mana mana izi ko'rinadi mana. Ko'rmayaptimi sal pul qandaydir effekt bilmayapti mana. Yoqsa tirnoq taqaladi mana. Mana bunday liniya ketgan. Mana shu ustida hozir prozrachni plyonka turibdi. Tosh deganda kraskasi ko'chmasligi uchun. Hop, kapotida ham xuddi shunaqa ahvol, krilosida ham xuddi shu, farasiga ham xuddi shu va bamperiga ham xuddi shu bruni plyonka 1.9 mikroligidan yopishtirib berganmiz. Hop, buni oldi mordani o'ziga, hurmatli kuzatuvchilar, narx aytaman, narxni eslab qolasizlar. O'sha narxi rasyotini olib, bemalol tuning centerlarga aloqaga chiqib, necha pul qilib berasizlar? Mana shunaqa gibrid material deb so'rasangiz, biz aytamizki, 6.5 million so'mga qilib beriladi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, shuni rasyotini olasizlar. 6.5 million so'mga o'sha hozirgi ko'rsatib o'tgan joylarimizni barcha joyi bo'ladi. Shu tosh deganda kraskasi ko'chib ketmasligi uchun har xil ani yoqimsiz holatlar vujudga kelmasligi uchun albatta bu xizmatdan foydalaninglar. Avtomobilni o'zini radnoy bleski hech qanaqasiga yo'qolib qolmaydi, yaltirab turaveradi. Polirovka keramika qilingan bo'lsa ham ustidan bruni yopishtirsa, albatta himoya vositasini o'tab beradi. Har xil chiziqlarni oldini olib turadi. Har xil tosh deganda yoki bo'lmasam xudo ko'rsatmasin qanaqadir darvozalar kelib deganda yoki lyoqki DTP yengil to'qnashuvlardagi har xil kraski ko'chishlik oldini albatta oladi. Faqatgina miyatina bo'lib qolishi mumkin, ezilib qolishi mumkin. Kraski ko'chmaydi, uni miyatinani o'zida chiqartirasizlar. Chunki bu mashinalarning detallari palon pul turadi. Albatta bilasizlar, O'zbekiston bozorida avtomobil iqtisodida shu bitta joyiga bitta detalligi pitno deb qo'ysam, bo'ldi, 200, 300, 500 ming dollargacha narx tushib ketib qoladi. Shuning uchun avtomobilingizning yengilligida mana shunaqa himoya vositalarini yopishtirib olsangiz, birinchidan avtomobilingizni sotayotganda shilib tashlasanglar yoki bo'lmasam mijozga o'sha bruni plyonka qilingan xotiramning oldiga deb taqdim qilsanglar albatta yaxshi bo'ladi. To'g'ri, bunga pul qo'shib bermaydi sotib olayotgan odam, lekin o'zingizlarning mashinalarni yaxshi holatda saqlanganligicha turadi. Hozir avtomobilni mana oldidan bitta qaraymiz, cho'tki turibdi. Bamperiga yopishtirilgan, farasiga, kapotiga, krilosiga i stoykasiga bakovi yonini ko'ruvchi oynasining tashqi tarafiga tepasiga bruni plyonka yopishtirilgan. Xullas juda ham foydali narsalardan bittasi. Yaqinroq keladigan bo'lsa, hech qanaqa nuqtalar yo'q, o'zini zavod pudrasi turibdi. Bruni plyonkalar ichiga zagib qilingan, ichiga bukilgan, ichiga 1 santimetrcha bukiladi. O'sha moyka-poyka urganda, moyka-poykada karcher urganda liniyalar misol uchun mamutdan kesilsa, karcher yaqin kelganda bruni plyonka ko'tarilib ketish ehtimoli bor. Shuning uchun zagib maksimal darajada qilinadigan joylarni hamma joyi qilingan. O'sha faralarni ham bilasizlar, dalniga qatnagan uzoq yuradigan akalarimiz o'sha chivin, shunaqa narsalar tegganda fara tez mutni bo'lib ketadi.
xuddi shukurkada ishqalagandek borib, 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 qirilib, chizilib ketadi. O'shaning uchun ustiga oddigini, xatyabi farani o'ziga yopishtirib qo'ysangiz, farani o'ziga addelni 120 ming, 150 ming, 200 ming so'mgacha yopishtiriladi. Lekin foydasi juda katta bo'ladi. Misol uchun 6 oy, 7 oyda bitta yangi qilib olsangiz, zato farelarning optikasi yengiligicha saqlanib turadi. Ana endi, xo'p. Saloniga keladigan bo'lsak, salonida o'sha laminatsiya xizmatlari qilingan. Laminatsiya xizmatlarini o'sha glyansli materialdan qilib, chiroyli qilib, yechib, ichlariga qayirib, detallarini cho'tki qilib, mamutdagi paroklardagi plastmassalarni ham yechib, zo'r qilib, qaytadan yig'ib berganmiz. Mana. Ko'rishingiz mumkin. Laminatsiya xizmatimizda Kia K5 avtomobilini plastmassa detallari zaril bo'lgan joylari qilinadigan bo'lsa, 700 ming so'm belgilangan. 700 ming so'mga 4 ta parok, mana bu parokdagi kichkina plastmassasi, 4 ta obshivkani, mana shunaqa 10 santimetrcha, 15 santimetrcha joyi va remenni orqasidagi plastmassasi, shuning bilan birga bagajini ham plastmassasi qilinadi 700 ming so'm ichida mana. Mana mana bu ham bagaj plastmassasi qilingan. Bagajga narsa ortganda, ayniqsa ko'pincha mana shunaqa joylariga tegadi-da, qirilib qoladi. Bu narsa tegganda qirilmasligi, chizilmasligi uchun xizmat qiladigan narsalardan bittasi hisoblanadi. Keyin bu avtomobilni orqa labo'yiga xudo qaraydigan bo'lsa, chotki qilib, qop-qora qilib tonirovka qilib berganmiz. Hech qanaqa nuqtalari yo'q, hech qanaqa singan joylari yo'q. Tonirovka bus-butun, chotki chiqqan. Yon fortishkasiga ham, yon oynasiga ham tonirovka xizmatini qilib berganmiz. İçkardan taşkarı korunadigan yaxshi tanyurovkalarımızdan hisoblanadi. Armalan nomli tanyurovka hisoblanadi. Yarım aylanasini Kia K5 avtomobilini 800 ming so'mga qilib beramiz. 90% ga yaqin, 82dan 90% gacha bo'lgan protsentda foizda issiqlik to'sib turadi. Issiqlikni to'sib turadi, nur emas. Nur boshqa narsa, issiqlik boshqa narsa. Hop, nurni to'sishlik xususiyati 5% belgilangan. Ya'ni 5% yorug'lik o'tkazadi. Bundoq qaraganda 5% ko'ra olishingiz mumkin, 95% ko'rinmaydi ichkari. Ha, bunda oddiy joyda 100% ko'rinadi. Xullas, 800 ming so'mga chotki qilib bitirib beramiz. Bitta hozir ana. Bundoq qilamiz-da. Tonirovkani yana bitta startni bosaylik. Kamera bilan bundoq ko'rsatib bosaver, operator ham ishlasin. Voy, ukam. Qani? Yo'q, kaliti kerak ekan mashinani. Mana, mamutini ko'rsatmoqchi edim-da, chotki qilib. Xullas, tonirovka xizmatlarini ham chiroyli bitirib berishga harakat qilamiz. Undan keyin Kia K5 avtomobillariga xohlovchilar, istovchilar bo'lsa, aynan bu avtomobilni o'rtasida seriyasini olishgan ekan akalarimiz. Bizda xuddi shunaqa dizayndagi nakitka bor. Bilasizlar, ko'zali bo'ladi, o'zini radnoy sidenasi ustidan mana shunaqa lattali nakitga qo'ysangiz, o'zini zavodskoy kojasi yaxshi saqlanib turadi va avtomobilni chiroyini yana ham ochadi. Orqa sidenalarini ham ko'rishingiz mumkin, mana. Orqa sidenalari ham mana o'rtadagi stakanchiklari ham tushadigan, lekin bu o'zi aslida bundoq o'tish kerak bo'lgan ichida, buni biz taqmaganmiz. Stakanchik turish kerak. Ha, bu naqa nakitkamizani narxi 1 million 650 ming so'm atrofida turadi. Kia K5 avtomobillariga gap bo'lishi mumkin. Startni ko'rsat. Startni ko'rsatib zajganani yo'q ekan. Xo'p, taqib berish xizmatimizda 250 ming so'm belgilangan. Mana shunaqa Magnato brendi ostida ishlab chiqariladigan, o'zi bu Cardinal firmaniki. Faqat Magnato brendini qo'yib chiqarishyapti. Chotki nakitkalardan hisoblanadi. Nakitka degani orqalari, yonlari ozgina ochiq joylari bo'ladi. Splashni qoplanmaydi. Lekin mana o'rindiqlari splashni qoplanadi. Oldilari bilan qoplanadi. Chotki turadi. Ana endi mana tonirovkani, mana stikini ko'rsatmoqchi edim mana. Doqil tashqaridan qaraganda ham bir xil ustalar mijozlarni gapiga qaraganda bir xil ustalar aytarmishki, aka, yarim santimetr tursa ham nima qildi? Ko'tarilganda bab ichiga kirib ketadi-yu derkan. Dermish deydi-yu endi. Nimaydi oti? Askiyada. Hop. Ha, bizda men maksimal darajada bizda ishlaydigan bolalarga va o'zim ham tonirovka qiladigan bo'lsam, imkon qadar stikini taqashga harakat qilaman. Sal oynani tushirib turganda ham tashqaridan qaraganda prattnik holat vujudga kelishi uchun yoqimli holat. Bundoq qaraganda yarim santimetr, 1 santimetr tushib tursa, xunud-da. To'g'rimi ukam? Bunda kameramni ham qimlatib qo'y.
o'sha xunuk bo'lmasligi uchun tonirovkani ham zo'r bitirishga harakat qilganmiz. Hamma narsani, narxlarni aytdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Eng muhim narsalardan bittasi, bunaqa avtomobilni olgandan keyin labovoyi taxminiy hisobda Rossiyaning narxlari bilan dollarda hisoblaganda 1000 dollar, 2000 dollar, yo'q, 2000 emas, 1500 dollargacha ko'rdim. 95 ming rubl. Salkam 1500 dollar, deb bu. Labovoyi 1500 dollar turar ekan. Mana akamizani o'sha mashinalarini oldi labovoyiga oynasiga tosh tushgan ekan. Bitta tosh tushgan, bo'ldi, shun bilan tirishini berib yuborilgan. Ko'rasizmi? Shu narsa bo'lmasligi uchun hurmatli qadrdonlar. Mana o'sha Buxorolik ukam ko'tarib olib kelib, menga sizlarga to'g'rirog'i ko'rsatish uchun olib kelgan narsalaringizdan bittasi bu labovoy Bruni pnyovkamiz hisoblanadi. Hurmatli akalar, mana shu narsadan foydalaninglar. Zo'r narsa. Bemalol cho'tki qilib, xudo xolisa qilib beramiz kelsanglar. Xo'p, qalin bo'ladi bu narsa. Bu narsa labovoyi tashqi tomonidan qo'yiladi. Tashqi tomondan qo'yiladi. Xo'p, mana bu mashinaga shu narsa qo'yilgan, mana. Hamma kiya kabeshimizni. Kiya kabeshimizni tashqi tomondan labovoyga bu yoqdan kelgan. Mana stikini bitta bilinar bilinmas, o'sha professional urilganmi deyman-da. Mana labovoy to'xtayapti. Labovoydan 1 mm qochirib o, ushladingmi? Voy, mujiksan aka. Mana tirnoq taqalyapti. Bu hozir spashnoy Bruni plyonka bilan qoplangan. Xo'p, ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Tashqi tomondan qo'yiladi. Ha, to'g'ri. 6 oy, 1 yil, 1,5 yil, 2 yilda dvorni ha deb ishlaganda ozgina chiziqlar tushishi mumkin. Lekin salondan o'tirganda hech qanaqa pomeh bermaydi. Protsent bo'yicha standartga javob beradi. Eng muhimi labovoylarni har qanaqa mayda, chuda, toshda tegganda nuqta paydo bo'lishidan, keyin mana shunaqa trishinalar paydo bo'lishidan oldini olib turadigan vosita hisoblanadi. Hurmatli akalar, labovoyga, labovoy qimmat mashinalar albatta Bruni plyonka qildiringlar. Budjetniroq narxda qildiradigan bo'lsanglar, buni labovoy Bronini xo'p 250 dollar, ya'ni 2 million 750 ming so'm atrofida qilib berishimiz mumkin bo'ladi. Bemalol qildirsanglar, xudo xolisa zo'r effekt beradi. Mana bunaqa detallarni yechamiz, dvornilarni yechamiz, oxirigacha taqab chiroyli qilib qilib beramiz. Bu rulonlar ham sotiladi bu narsa. Ruloniga 1150 dollar sotiladi, 15 metr bo'ladi. Bitta mashinaga taxminan 1,5 metrcha ketadi akalar. Shuning uchun xudo xolisa qildirib olsanglar foydali bo'ladi. Agar o'zimizni material ham bizdan ham xizmat haqqi bo'ladigan bo'lsa 2750 ming so'mga samovastanovleniyasi 50% bor. Ya'ni mayda chizuvlarni quyosh ko'rganda menda ham bittikda chizuv tushib qoldi yengiligida, cho'ti yo'qolib qopti. Doim bitta chizuv tushib qoldi, yo'qoldi. Keyin buni gibrofobi kuchli bo'ladi. Ya'ni suv turmaslik xususiyati yaxshi bo'ladi. Hozir bunga oddiy oynaga suv qo'ysak, suv ushlab qoladi o'zida. Bu ushlab qolmaydi, oq tushib ketadi. Men videoga ham olganman, uni 100 tezlikda ketayotganini, suvi qay darajada ketib yurib ketishini videoga olganman. Sen uchun kontent tayyorlaganman, operator. Xo'p, aka. Xo'p, o'shunaqa mana shunaqa noxush vaziyatda tushgan noxush vaziyatlarga tushmaslik uchun albatta Bruni plyonka qildiringlar. Foydasi bo'ladi, hurmatli qadrdonlar, akalar. Yo, buni qo'limga olib rasmga oling, yo qo'limga olmasdan rasmga oling. Abloshkaga nima deysiz? Ukam, gaplashmaydi bo'ldi, kerak emas. Ukam, videoda tushuntirib berdik. Xullas, bu rulonga ham sotiladi bizda, metrlab ham sotiladi i yopishtirib ham beriladi. Butun O'zbekiston bo'ylab chiqazib olishimiz ham mumkin. Agar shu ish bilan shug'ullanadigan qadrdon akalarimiz bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Agar urishga qiynaladigan bo'lsanglar, Obodoga kelib qanaqa urilishini ko'rib ketsanglar ham bo'ladi. Kiya kabesh avtomobilimiz tayyor bo'ldi, narx-navolar aytildi. Bemalol kelsanglar, ya'ni telefon qilib, vaqtini kelishib, pulini kelishib kelsanglar oldindan xudo xolisa ishlarni yaxshi bitirib berishga harakat qilamiz. Comfort tuningda mana shundoq gaplar edi. Rahmat, salomat bo'linglar. Surxondaryodan kelganliklar uchun alohida rahmat.